Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamoliddin Ochilov. Hurmatli do'stlar, Toshkent viloyati Hoji Otadamiz. Angus qo'shqozlariga sotiladigan anguslarimiz ko'rsatib o'tamiz, xudo xolasi. Kelaverasizlar, bugun 11-iyul haftaning seshanba kuni. Paltarashgan anguslar, mana bu kattalari mana. Jasur ukamiz fermasida sizlarni kutyapti, pullari yengil lekin. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ozgina qopdi. 12 dona qopdi, hurmatli do'stlar. Shoshilinglar, bunaqalari yo'q. Tembo'li puli arzon deyilyapti. Kattalaridan 4 dona qopdi, mana abrarezga. U ko'ryapsizlar, 1 tonna 200 kilo chiqadigan anguslar. Bulari paltarishki ekan. Quyuq suyug'i 42 mingdan bo'lsa beramiz inshaalloh. 42 mingdan taroziga. Taroziga 42 ming so'm ekan, hurmatli do'stlar. Shu 500-550 kilo chiqadi, taxminan. Shunday 550 dan keyin. Bulardan yana 100 ta kelyapti, yana xuddi shunaqa narx bo'ladi. 100 ta kelyapti yana. Yo'q, xudo xolasa. Va ekrandan yiroqlashmanglar. Hozir limuzin buqalarni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Sal qaydi. Nariroqda turibdi limuzin buqani, toza o'sha Yevropadan kelganlari bor. Bu yoqqa qayda boringchi, aka. Haydab chiqing. Qizil ham bor. Qizil angus ham bor hozir bu yerda mana. 500-550 kilo quyuq suyuq chiqarib olamiz. Tortib olasizlar, tarozi bor ekan. Lekin mollar toza. Hurmatli do'stlar, tozasi. Ayak kolu bütün. Şok mu oldu lan lan? Zagunlu ne kadar yapıp çıkabilirken. Haydi, hakkıra haydi kendi için. Buldu, tohtu atın. Yani ben işte kurs edip, böyle kulaklar da gayn. Bir de çimri var gayn, böyle çok iyi değerli. Ayak kolu. Bana tozasını, zorunu olamayan da genel kelamız ki geliyle bana 42 bin sonunda çöl nahtı böyle yaptı. Kettelerin ne yapsa o tora? Evet, tohtu onu kaldı. Ko'rdingmi mana? Mana shu hozir ko'rsatgan anguslarimiz, xudo xolosa kelajakda mana shunaqa bo'lib ketadi mana. Bular 3 yosh bo'lganda, 3 yasharli. 3 yasharli anguslar mana qo'yinglar. 1 tonna, 1 tonna 200 shuna chiqadi. Vash, baqvat bo'lib semirgan. Bular hali joy, asl yemagan bo'lsa, buqani hali yemlaydigan tobiga boradigan akalarimiz bo'lsa, bular undan ham semirtirib yorsa bo'lar lekin. Qarayman ularni. Mana shular shunaqa bo'lib ketadi. Mana. Baqvat yana. Egab yo'q. 40. Pastda 9 raqamli buqamiz mana. Shuqozlari bo'lsa, bular ham sotiladi. O'zim ana nimaga so'yib sotgan taqdirda ham qolsa-da. Yo'q, so'ydim biz. So'ydim. 50 million qat 8 million bor. 63dan 65%gacha ham beradi. 63'ten 65%gacha göz qilyapti da. Soydu, soydu. 5-6 tasini soydu. Soyilgan taqdirda 50 million bo'lib qolgan da. Hurmatli do'stlar, oladiganlar bo'lsa hammasini. Aha. Kelishtirib qo'yamiz. 4 ta qolgan, hurmatli do'stlar. O chekada bitta bor ekan, uni hozir olib ketar ekan. Uni sotilgan ekan. 50 million bo'lar ekan da, hurmatli do'stlar. Mana 50 million so'mlik go'sht qilar ekan mana. Hozirgi ba'zi ko'rsatganlarimiz ham qadimiy ashnaqa bo'lib ketadi da, boqib tursangiz. Mana qarang, hammasi dana ekonomiyasi yugurib. Baqvatda sog'lomligi 100% bilinib turdi mana. Bular nech bo'ldi? Bular 5000 dollarimiz, kelishamiz. 5000 dollardan so'rayapmiz. Kelishamiz. Kelishtirib beriladi, savdo qilamiz. Bo'sh hisobni aytaman. Xolasi so'yib olsin. Aha. So'yishga ham yordam yo'q, chunki foiz yaxshi beradi, biz unda foiz beradi. So'yib olish nech bilan beradi so'yib olish? Men bilmayman nech bilan. Kelishtirasiz? Ha, 70 mingdan 75 minggacha bo'ldi qopdi bu. Çünkü anavda bularda göç berde mermer ne çıkardı ha? 16 kilo yağ kullandı. 16 kilo halas. Yani 16'dan kop çıksa ben kayıt bağlamam yağ. Yağ kemde ha? Hmm. Ben geldim. Valla valla bana Allah halasa. Hazır ki kurgen en bu kadar ne? Ben şimdi kabuk eder. Şuna kabuk eder mi Cesur Bey? Allah halasa. Bitti bitti firmadan çıkana. Bitti firmadan çıkmıyor musunuz? Bu arada. Bunlardan yana kevat 70 kilo. 6 kiloli kevat. Bula abrarezga kakras ko'rsatgani yaxshi bo'ldi. Kelajagi hozirgini ko'ra oladi, xudo xolasa. Endi mana hozir limuzinlarga boramiz. Ulardan sal nariroqda lekin. Ulardan ham qo'sh ko'rsatib karantin tur. Boshlar. Hurmatli do'stlar, toza qoli o'sha Yevropadan kelgan limuzin buqalari. Mana qarang. Jonivorlar sayr. Qoramtili ham bor ekan ichida. Qani chiqib kelyapti mana.
canavarlar çıkıp gelişen kareyle böyle hakikaten tozlu balıyorlar böyle. Azakı boyuna basın. Tıp tıp çıkıp gidiyorduk biraz lan. Eger yok. Özgarışları yakışın bakalısın. Az gene mehir talep molla. Jasir Bek. Molla hakiki tozalar yu bula. Estoniyadan keltirilgen limuzin buqalari. Hurmatli dostlar. Pasportlari bor ekan. Bularni hozirgi kunda kim olsa ham yutadigan holatda turibdi. Mollarimiz bir joyda qoptim berib olar deb chiqaruvdik yaqinda. Undan keyin mana ancha o'zgaribdi. Bular jami nechta edi? 19. 19 bosh ekan, hurmatli do'stlar. Jasirbek, bir joyda sotiladi deb chiqaruvdik-ku. Endi bir joyda yo'qlik pul bo'lsin deb. Bundan o'zi bir 80 ta ham shunaqa edi. Shunaqa. 19 ta qoldi ostatga. Pul bo'shatishga yengil berib yuborasiz, xudo xolasa. 24 ming bo'lsa 19 tasini beraman. 24 ming dollar bo'lsa berib yuborasiz. Endi ana 15 milliondan aylanmaydi, aka, unaqadan. Hozir bir joyda oladigan mart chiqmayapti-da, Jasirbek. Donalab ke sotish qanday yo'l yo'qisangiz bo'lmaydi donalab. Endi donalab gaplashamiz, tanlashik, aka. Uni chiqazgan videomizdan keyin o'zgarib qolgan. O'zga hurmatli do'stlar, bitta gapni aytib o'taylik. Mana shu buqalarga 1 million so'mdan rasod qilinsa, yaxshilab qarab mehr berib boqilsa 18 millionlik, 20 millionlik buqa bo'ladi. 20dan kam sotmadim, aka, oldinginglar. Yo'q, aytmoqchimanki, hozirgi holati sal yeti yo'qroq. Misol nima desam, 19 millionlik mana 19 ta bo'lsa, bir joyda olinsa mabodo 19 millionlik yem hashaga olib keling bularga. Iqirib yuboradi mana shu mollar. Shunaqa tanjoni sog'. Shunaqa o'zgaradi. Prosta hozir bu yerda mol ko'p, u yoqda mol, bu yoqda mol. Aslida mehr berilgan yo'qda bularga. O'zimiz fermada joy yo'qligi uchun qanib qoldi. Hurmatli do'stlar, faras qilinglar, mana mana shu molni olib borib qo'yib, ikkitasini olib borib, ikkitasini olib borib 2 million rasod qiling. Yem pishirib bering, slyoz bering mana deylik. Shunaqa tez o'zgaradi. Temola bola privoznoy Estoniyadan kelgan. Qurg'oqda yulkalarigacha va pasportlarigacha bor ekan. Estoniya. Hozir nechta pulni aylanadi endi? Misol quyuq suyuq bo'lsa-da. Hisoblab oling. Qorasi ham bor ekan, chachishganiga. Bir dona. Qolgan hammasi toza mana. Jonivorlarni qarang, bularni yedirish kerak-da, bularga toza jeda boqib, qashlab, astida mehr berib qaraydigan bo'lsa, shunaqa tez o'zgaradi bular. Dumba sovaradi. 14,5 milliondan aylanadi. 14,5 milliondan. Kichkina 230 kilolilar ham 17 million sotib sotdi-da, u yoqdan olib kel. Boshqachasiga foyda qilmagan. Endi biz bilan alhamdulillah foyda qildi, yomon bo'lmadi. Qolgani bu. Ha, qolgani 78 tashga, qo'l bo'shatishga. Estoniyadan olib kelsa ham unaqa pulni olib kela olmaydi. Hozir qanchadir ham nimadan bo'lsa kerak, mana qarang. Yish kerak-da bular. Hozir nima berilyapti bu yerda? Beda faqat. Beda yeb turgan ekan, hurmatli do'stlar. Selos ham yo'q. Faqat beda yeb shu holatda turibdi-da. Ko'ringlar. Bularga makkali slyoslar уже o'rishni boshlaydi mana birinchidan xudo xolasi. Hozir qopi Andijonda ko'rdik. 20 kilolik slyos 15 ming so'mdan sotayotgan ekan. Andijon tarafga olib qasanang. Mazza qilasizlar, kim olsa ham mazza qoradi lekin. Tavsiya qilaman, shoshilinglar. Yotmoqqa qarang. Haddangasa. Shoshilinglar, kelaveringlar. Pullari yengil bo'lyapti. Bu yerda Jasirbek ukamizni fermasida sigirlar ham bor lekin. Yaqinda sigirlar chiqaramiz. Hayratda qolasiz. Shunaqa arzon chiqarib yuboradi. To'g'ri? 50 ta sigir bor, 50 dona. Rossiyskiy, nemis, shved, kvet hammasidan bor. Hammaga omad tilaymiz. Xudo xolasa kelganda yebish sog'ligini ko'rib olinglar. Shoshilinglar, masalan 14,5 milliondan aylanar ekan bir joyda bo'lsa. Agar donalab ko'rsa, tanlashiga qarab, kelishtirib beraveradi. Biz donalab sotmadik, qildi rosa 2 ta, 3 taga siz aniq bermadingiz-a? Endi bitta bo'shatdik dedim-da men bularni. Chunki bulardan foyda mana men bularni qolaman. Gap yo'q, gap yo'q. Puli bor odam bo'lsa aytaman. 305 kilodan kelgan bular hammasi.
Bu 250 kilo, 270 kilo limonlar. Bakvar şirayette, Cazır Bey bunlar var mı? Joy kere yok, bakış ki joy yok. Mihir kere bunlar ya, bakış kere siliyoruz. Ano, yem pişire versen ayın var, o aşı özgür gider bunlar. Hazır, işen orayı ben şu bide yiyat o, bideden görüyorsun ama, ben şu bideden bir yiyat iken de. Siliyorsam yok iken hatta gitti. Kel orayla, Allah halası yolu da bunlar. Bereket olması da inşallah. Bunlar mallarda. Abki o alıştı özü bir meşakkat. Uyağdan, Estonya'dan. Tayyar kiyen halatı da. Halı. Yani arzan bu lan ha? Yasin Bey? Yok, Estonya'ya yürüdüm. Kısın telefon bile değil. Neç bildin bir? Estonya'nı çektim alanı bile de neç bildin. Kiloga neç bildin gelip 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 g